Sarimsoqov Abdulatov Rahmonovich 1975-yilda Andijon viloyatining Shahrixon tumanida tug'ilgan. Sarimsoqov Abdulatov 2009-yilda Turkiyaning Istanbul shahriga mavsumiy ishlash uchun borgan. Bu joyda xalqaro terroristik tashkiloti targ'ibotchilari Sodiq Samarqandiy va Abdulloh Zufarlarning ma'ruzalarini ijtimoiy tarmoqlar orqali tinglab, ushbu ma'ruzalar ta'sirida yaqin tanishlari bilan birgalikda jamoat tashkil qilgan. Sarimsoqov Abdulatov jihodchilar diniy ekstremistik oqimi g'oyalarini targ'ib qilish bilan shug'ullanish bilan birga OSCAT, ya'ni O'zbekiston madaniy ta'lim va birdamlik uyushmasiga a'zo bo'lgan. Hozirda Turkiyada Sodiq Samarqandiyning shaxsiy tansoqchisi va maslahatchisi. Huquq-tartibot idoralari tomonidan olib borilgan surishtiruv, tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Sarimsoqov Abdulatovga nisbatan 2009-yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 159 moddasi 3 qismi 244 prim 2 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Shu o'rinda chet davlatlarda yurgan barcha yurtdoshlarimizdan bilib-bilmasdan turli uyushma va birlashmalarga qo'shilmasliklarini so'rab qolamiz.